bir foyda esimga kelib qoldi to'g'risi. Bu hammamiz uchun foyda. Bizdan ko'p savol bo'ladi istixora haqida. Qora akamning shu xususiyatlari bor edi, shuni esimga tushib qoldi. Bizga o'zimizga amaliyotga istifoda uchun bu. Qora akam ko'p istixora qilardilar. U aytardilarki, odamlar istixorani agar o'zi yaxshi deb bilgan narsani, masalan, talab ilm qilish, birovga xayr ehson qilish yoki bir o'ziga vazifa olish kabi xayrli ishlar, ular xayrli bo'lishi aniq. Shuning uchun uni istixorasiz ham qilaveradi ko'pchilik. Lekin o'shanga ham istixora qilish kerak derdilar. Chunki istixora Allohdan xayr talab qilish. Xayrligi shar'an muayyan bo'lgan narsaga istixora shart emas deb o'ylashadi. Unga ham kerak vaqtini tayin qilish uchun derdilar. Ilmga chiqish, ilm o'qish xayr. Gap yo'q. Lekin qachon shuni boshlayin, qachon chiqayin, masalan, darsga yoki safarga degan narsada xayrga ham istixora qilish yaxshi. O'zi ko'p istixora qilardi. Keyin istixora, katta istixora bor. 2 rakat namoz o'qib, Allohumma inni astaghfiruka duosini o'qish. Kichkina istixora bor. Imom Termiziyning rivoyatlarida kelgan. Hadisda biroz zaifligi bo'lsa ham ulamolar amalda qo'llagan Imom Termiziy aytganlaridek. U namozsiz, boshqa shartlarsiz duoni o'zi. Allohumma xirli vaqtarli. Shuni aytardilar. Qora akam o'ta ko'p aytardi. Qora aka falon joyga borib kelaylik desangiz, xo'p deb turib birpas o'tirib keyin xo'p deb turardi-da. O'sha vaqtda duo qilardi. Allohumma xirli vaqtarli. Alloh menga ishimni yaxshi qilgin degani xirli. Vaqtarli va eng yaxshisini menga tanlab bergin. Shuni ko'p qilardilar qora akam. Istixora sag'ir deyishadi. Kichkina istixora sag'ira, kichkina istixora deyiladi.